Canavarlar, canavarlar, onu ləqrəyə ki. Bunu onlar, maşallah. Şşşş. Bir iş tıxarək. Zorları girdi mi? Şşşş. Oh! Köçəyə çıxı tıxamasın. Köçəyə ketdi. Başı dumurla qopdim onlar lekin qoyli. Buna onlar qarang. Haqiq rasist kim onlar boshqacha bo'ladi deb. Dish qarang. Shat jon onlar. Zo'r. Onlar başı zo'r ekan. Hammasi dumur ekan aka. Semental deysizmi? Nima dedi? Angusmi? Avlukolmi? Asosan Gerifo degani lekin akalar yaxshi mollar ekan. Bus tegmasin. Jumong dedik-ku, jumong. Jumongni o'zi yo'q bugun akalar Muzaffar aka bilan sekin suhbatda olamiz, xudo xolosa. Hamma-hammaga assalomu alaykum. Sanjirbek uskuna avtomobil obunachilari. Mana bugun haftaning hurmatli aka ukalar, seshanba kuni 10-dekabr 2024-yil biz Farg'ona viloyati Rishton tumani Zohidjon mahallasidamiz. Ya'niki Muzaffar akamizni firmalar kelganmiz, bittan jumong deb chiqarardik. Haligi ukalari bor edi, Muhammad Sodiq. Shu ukamizni firmalar kelganmiz. Hurmatli ukalar. Adashmasam 150 boshmi, shunaqa yangi patemonlar ketdi Rossiya davlatdan. Chiroyli qabzot qilib beramiz. Ekraningiz o'ng tomonda podpisasi tugmachasini bosib obuna o'qib qo'ysanglar, siz biz kirgizib olayotgan videolarimizni sizlardan bo'lib ko'rishga. Men sizlarga hurmatli ukalar, nomerlarni ekranga yozib qo'yamiz. Qo'yiladigan nomerda WhatsApp, Telegram bor, onlayn savdolar bo'ladi. Iloji bo'lsa lokatsiyalarni qo'yib qo'yishga harakat qilamiz Telegram kanalimizga. Qani bo'lmasa akalar boshladik. Qani ketdi endi akalar, sekin so'mga moy. Muzaffar aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Alaykum, Sanjar aka, kelib oldingizmi? Zo'r aka, ishlaringiz yaxshimi? Rahmat, xudoga shukr. Yangi mollar kelibdi aka? Ha, mollarimiz keldi. Bu yerda faqat jumong, jumong deb chiqaradi. Jumongni o'zi yo'qmi? Jumong yo'q, bugun o'zimiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Obunachilarga bonus qilaylik. Juda yaxshi aka. Muzaffar aka, soni nechta edi? Soni 161 dona aka. 161 bosh, ha? Aha, 74 dona hozir bo'g'ozimiz kelyapti. 70 yaqin, 70 boshga yaqin bo'g'ozimiz kelyapti. Yana, ha? Yana, Altaysk kray degan joydan keldi. Altaysk kray. Altaysk kray, xudo xolasa. Yangi partiya mollar, ha? Mollar hammasi zo'r, sog'ligi, nimasi. Oo, tushdi qayon mollar. Odasida mikki mollar, anguslar ham bor ekan aka. Bor, hammasidan bor. Ichida. Oha, xudo xolasa. Mollar qaray aka. Ammo haqiqat dikim mollar ekan bular. Bular jonivorlar qaray, mashalloh. Zo'r xudo xolasa. Muzaffar aka, bular ham Altaysikmi? Bular Altaysik kiray, ha, shunaqa. Altaysik kiray mollar, ha? Hammasi. Voy, jonivor. Muzaffar aka, nech bo'ldi endi mollar aka? Jumong narxlar zo'r qo'yadi, xalqqa mazza qilardi. Ha, xudo xolasa, mollarimiz yaxshi yo'lida kelgan, yo'lida chiqaramiz. Aha. Tezlatib sotsak. Bo'ldi. O'rnini yopish kerak edi, ha? O'rniga mol kelishi kerak. Ha, mol kelishi kerak buni qilib. Sal yengillatsak, o'rniga yana mol keladi. Bo'ldi. Nima deymiz endi, Muzaffar aka, nech pulni aytamiz aka? Bularni endi bilmasak endi bonus qilishimiz kerak edi, chiroyli. Ayye, bonus qilib berishingiz kerak edi. Siz bilan biz necha yildan beri sizga yetlari hamma yo'q, zo'r. Xudo xolasa. Ayoq qo'li ham yaxshi. Ayoq qo'li butun, hammasi zo'r. Ha, jonivor. Mashinani aylantiringlar, zo'r aka, rahmat. Muzaffar aka, necha pulni endi bular aka? Ichida hammasidan bor ekan, semental. Bor, ha, hammasidan bor, xudo xolasa. Orasida kattalari bor ekan, paltarashkalari. Necha pul endi aka? Sanjarxon aka, boshlanishini 10 milliondan aka. Hop, nechta qilib beradi 10 millionga endi aka? 10 milliondan 4 tami, 5 tami, 6 tadimi, 7 tami? 8 ta qilib bering. 8 ta ham qilib beraveramiz. 8 ta, xudo xolasa. 10 million so'mni o'zingiz tanlab berasiz? Tanlab beramiz ichidan, ha, tanlab beramiz. Tanlashga o'zi hech qancha farq qilmaydi, xudo xolasa. Bo'ldi aka. Juda yaxshi. Hamma onlarga. Tepaga qarab ketsak-chi aka, aksariyat bitta necha pul deb oldingiz ko'proq Muzaffar aka? Bitta 13, 13.5, 14, 12.5, 12 shunaqa. Asosan, ha? Asosan. Endi balandlar necha puldan Muzaffar aka? Baland endi shu 15.5 gachada. 15.5 million so'mga. 15.5 gacha baland. Kami bor. Kami bor, dastavkasi vodiy bo'ylab qilib beramiz.
Qolgan joylarga kelishlar. Kelar, bor, qolgan joylarga kelishamiz. Qolgan joylarga kelishlar, xudo xolosa. Kelishilgan holatda qilib beriladi. Urug'chi o'tib. Mollarimiz kelib qoldi, ertindilarni tushadi, o'shanga hali tezroq aylantirib, unga pul chiqarish kerak. O'shaning hisobiga. Sayyo yo'llar qo'yapsiz. Bo'ldi, juda yaxshi. Muzaffar aka, agar mobodosiga 161 boshdi. Qo'yog'i suyuqi hammasini bitta joyga bo'shatishga. Menga bering Muzaffar. Yoki Muzaffar aka, pulim naqdi, tushunda nima qilsam, necha puldan berib olamiz? 13.5 dan yo'lida bor yana, kelishamiz. 13.5 milliondan yana yo'li bor. Yo'li bor, dastavkasi ichida. Dastavkasi ichida. Qaytgacha bo'lsa. Voyda bo'ylabdi endi. Voyda bo'ylabdi. Dastavkasi. Voyda bo'ylabdi, dastavkasi bor xudo xolosa. Qolgan joylarga kelishamiz. Hozir endi nima deydi? Metallar ham boshlandi bu yoqqa. To'g'risida, bu dastavka muammo bo'lish boshlanadi endi. Ha, boshlanamiz. Bizan, saralga. Undan qolsa muammo yo'q. Vazirlar ovoz berish uradi. Akalar tavsiya qilaman. Altayda mollari. Altay skrayd. Xudo xolosa kelib, tanlab, zo'rlarni olib ketishingiz mumkin. Muzaffar aka aytgan narsadan tushib berishadi albatta. Bemalol telefon qilib, xudo xolosa savdosini qilaverasizlar. İnşallah. Ana mollar qarang. Ajjon aylanishni qarang bularni. Hammasi bitta qo'ram aka? Bitta qo'ra. Loyim. Bitta qo'ra. Tonna bo'lsin. Bitta qo'ra. Bu mollar eng bir ikki kun oldin ham chiqardik, ular sotildi. Ha? Ha, bir ikki kun oldin ham chiqardik, ular sotildi. Ustozim chiqardi? Ha, ustoz. Bozorollarmi? Ustozlar chiqarishgan. Sotdik. Ajjon aka. Juda yaxshi ana mollar qarang. Mashalloh. Muzaffar aka, bo'g'ozlaringiz qanaqa bo'ldi endi ular? Bo'g'ozlarimiz 5 oylikdan 8 oylikgacha juda chiroyli. Ablikoli bor, sementali bor. Ichida? Ha, oqboshi bor, ko'proq shu semental. Ko'proq semental. Semental. Ko'proq semental. Birinchisiga 70% birinchisiga. 70% birinchi qoringa. Birinchi qoringa. 70% birinchi qoringa bo'g'oz mollar kelyapti ekan. Juda yaxshi. Semiz mol olaman deganlarga bor, ot olaman deganlarga ichkarida molxonamizda bor. Endi kelsa ko'rib, kirib ko'rishaveradi. Muzaffar aka, nima deydi? Keladi-da, bir 20 tadami, 25 tadami tanlab oladi ichidan. Aha. Endi tanlab olgandan keyin zo'rini terib oladi, kattasini terib oladi. Nech puldan berasiz? O'xonalar yumishdi. Mashalloh. O'ylab mazza qotdi ular. Ha, Muzaffar aka, nech puldan bera olamiz? Men bir 20 tadami, 25 tadami olsa, bir 14.5 15 tadan qilib beramiz. 14.5 15 tadan-a? Kep tanlaversin, mana desin. Balkim sal kichiroq chiroylisini olar, balkim kattasini olar. Unga qarab narxi kelishaveradi. Soch mana Mickey Mouse turibdi-ku. Mana shunaqa razmer. U orqasida turibdi. Uni ikkalasidan qo'shilib ketishi mumkin. 12.5 dan beraman shularni. 12.5 dan. Ha, 12.5 dan beraman shularni. Juda yaxshi. Shu atrofda bo'lsa, 12.5 million so'mdan vodiy bo'libdi dastavkasi ichida. Bor, dastavkasi. Toshkentga ham imkoni bormi yo'qmi? Bordi, Toshkentga ham imkoniyatini qilib beramiz. Bir 20 ta olsa, qilib beramiz, qilib beramiz. Juda yaxshi. U qilasizlar. Bunlar qating. Sementallarni orasida ko'p ekan, kelasi sementallar. Ko'p, sementalga gibrid varianti ko'p. Tushunyapman-da. Mollar zo'r, xudo xolosa. Yetalab keyin yemagan shekilli bular. Yo, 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 endi hozir baqa olib chiqib, sal tagini quruqlatib turib, keyin beramiz. Maytacha o'ynab tursa, ha, o'ynab tursa. Yemini yesa. Jumada quyosh chiqishi bilan bizdan so'ymkani boshlayapti akalar. Xudo xolosa kelaverish kerak. Tanlab o'ziga yoqqanini olib ketaverasizlar nasib bo'lsa. Muzaffar aka sizga rahmat. Chatchemang xalq xizmatidan. Loyim keyingi safar kelganmiz 300-300 so'm olsak. Xudo xolosa. Boshlab oldik endi yo'liga tushib oldik. Malumiz, ha, uzilmaydi xudo xolosa. O'zi oldinlari ham ko'pchilik olib kelmagan paytda ham olib kelib yuradi sizlar. Odada to'xtalish bo'ldi. To'xtalish bo'lib qolib, endi yana boshladik, xudo xolosa. Xudo xolosa. Ajjo, ma. Jonivorlar zo'r, akalar. Hurmatli akalar, hammamiz shodovamizga Allohim baraka bersin. Hammamizga shunaqa qiladigan boqishlik nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Hammaga rahmat. Gazni bosinglar.